Selamünaleyküm dostlar, sizler bilen Optimist İslam kanalı ve Kamina İslam. Bugün sizler bilen açık anca vaktan bir an birgelikte video rolikte örleganım yok. Sebabı köpler işler bilen biz maşgul bulduk elbette kanalını revojlantirişte. Buhalteriya dertlerini daimi berib bordik. Barchangizga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Negaki bugün Optimist İslam kanali 1000 obunachiga erişti. Ve o'ylaymiz ki bundan ham ko'proq natijalarga erishishga harakat qilamiz. Siz uchun ajoyib darslar, super adenis kurslari ve ajoyib London haqidagi bloglarni taqdim etib, sizni xushnud etishga harakat qilamiz. Bugün albatta siz ko'rib turgan baland bino Sky Garden, London'da joylashgan Sky Garden bo'ylab sayohat qilamiz. Bütün London'ni ushbu binoning eng yuqori pog'on eng yuqori etajdan turib tomosha qilish mumkin. Birgalikda barchamiz davom etamiz. Ketdik. Kirishdamiz Sky Garden'ga, xudo xolasa eng yuqori etajga chiqib Londonni bütün shaharni birgalikda tomosha qilamiz. Dostlar, demek sizga aytganimdek Sky Garden osmondagi demek bog' nomli juda ham baland binoga yetib keldik. Uning 40-chi, aniqroq 36-chi qavatida turibmiz hoziroq va sizlarga yuqoridan demek ajoyib manzarani taqdim etishga tayyormiz Sanjar Vlogs bilan birgalikda. Assalomu alaykum hammaga. Demak do'stlar, mana butun London shundoqqina bittagina oyna ortidan ko'rinishi, bu yoqda siz ko'rishingiz mumkin Tower Bridge va Temza daryosining oqib o'tishi va shahar juda ham bizga kichik bo'lib ko'rinmoqda. Ko'rib turganingiz Tower Bridge majmuasi. Va bu yerda esa yana bir baland bino. Mana shu tonam mana mana shu yerdadir. Mana shu yerda ishlaydi. Sky Garden majmuasidan ichki qismi bog'ga yo'l olamiz. Demek dostlar, mana hozir Sky Garden osmonopar binosidan chiqdik va endi keyingi manzilimiz tasavvur qilib ko'ringchi, ajoyib Londonning eng mashhur klublaridan biri Chelsea klubining stadioni bo'lmish, uy maydoni bo'lmish Stamford Bridge. Demak, maydoni tomon harakatlanamiz. Albatta, bu Chelsea maydonini ko'rish ko'p yillik orzuyim va qolaversa ko'pchilik meni bilgan do'stlarim ham Chelsea'ni qo'llab-quvvatlashadi. Shuning uchun ham ular uchun ham demak Chelsea uy maydoni tomon harakatlanamiz. Ketdik bo'lmasa.